Yani Taberani Mu'camide kiladı. Sa'id ibn Cübeyr hadisinden. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan kiltirgenler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Kaysi ki kavm eğer de ulçavını ürp kosa, taraziden ürse Allah Azze ve Celle ularda yağmurdu tartıp koyadı. Yağmur yağdırmaya koyadı Allah sallallahu aleyhi ve sellem. Kaysi ki kavm içte eğer zina zahir bulsa degenler. Elbette ularda içte ulum kupayıp gitadı. Bana bunu tasdikini hazır günde bana kuru yaptınız. Afrika'da spit dedip kaç adam kırılıp gitti. Yakın tarihimizde bana kayın. Spit dedip. Her kıl keseliyle çıkıp geldi. Yani şu Afrika'da zina adam hoştum ben. Kim bu Afrika'nın ayolları onu Amerika'ya, Avrupa'ya op gitti. Karavaylarda ular zinaga, fahşike, fahşalike op gitti. Avrupa'ya barıp tarkaldı. Spit çünkü hoşa gendirdi. Amerika'ya barıp tarkaldı. Hop indi bunu az iplediler. Aldığını aldılar spitten mesela. Ki davalarını topken diye buldular. Şimdi bana yangıca barolar çıkıp geliyor bunu. Zinanın tasarından. Uzu karantin degen nesli kaydan çıkan. Tarihten karasayız. En kub vaba tarqagan ülkeler Avrupa ülkeler. Karantin birinci İtalya'da çıkan. Vaba tarqagandan keyin İtalya'da. Şu çitten kigen kimeler, başka narsalardı. Ular bir müddet, bir ay, 40 gün İtalya'nın içi kirgizmeye asra oturuşken. Karantin kılıp yani. Ana şu yerden çıkıp geldi karantin diyenler sen. İtalya'dan çıkan birinci bu karantin. Avrupa'dan çıkan. Tarihte karasaysan vaba tarqagan ülke asosan Avrupa, İtalya ana shunaqa joylar bo'lgan. Nima uchun bunday desangiz, ularda chunki tarixdan fahsh ko'p bo'lgan. Avrupa'da tarixdan fahsh ko'p bo'lgan. Ana shuning uchun ham ularda ichida mana shunaqa o'lim ko'payib ketgan. Bu hozirgi o'limlar hech narsa emas. Chunki hozir baribir nima bo'lganda ham meditsina rivojlandi. Odamlarda ilm-fan rivojlandi, mana karantin qilib tashlayapti hamma yoqdi, oldini ololyapti ozmoz. Shuning uchun ham bu o'limlar hech narsa emas. Avval tarixda masalan yozib qoldirilgan vabolarda o'limlarni qarasangiz, million-million odam o'lgan. Million-million odam bitta davlatlardan. Bu mana o'sha zino ko'paygandan bo'ladi. Qaysiki qavmni ichida agar ribo zohir bo'lsa, Alloh ularga majnunlikni hukmron qilib qo'yar ekan. Jinni bo'lib qoladi. Qanday qilib deysiz mumkin? Ribodan chunki odam masalan puldan jinni bo'lib qolishligi ajab emas-da. Katta pulni yo'qotsa odamlar jinni bo'lib qolyapti-ku masalan hozir. Ribo shunaqa katta-katta pullar yo'qib ketishligiga olib keladi ribo. Va qaysiki qavm ichida agar qatl zohir bo'lsa odam o'ldirish. Albatta Alloh ularga dushmanni ustun qilib qo'yar ekan. Bir-birini o'ldirib yotgan joyda keyin dushman ularni o'ldiradi keyin hammasini. Hali video tarqab ketdi-yu Afrika hayotini ko'rsatishyapti. İkti kik bir bilan urushib yotdi, chaqishib sochlari, shoxlarini bir-biriga tiqib, chekkadan ularni bir shir poylab kelyapti. Shu darajadaki oldiga kelguncha ko'rishmadi. Ikki urushib yotdi ikti kik bir bilan. Shundoq keyin qarasa, yonida turibdi shir, shunday bittasi ushladi yedi. Ikkalasi bir-birining go'shtini yib yotgan joyda mana qarang. Tashqaridan bitta dushman kelib yedi. Bu narsalarni bunday videolarga olinib qolinishi Alloh odamzodga ibrat qiladi-da bu. Ana shunaqa bir-birining go'shtini yursang tashqaridan kelib egalayinam yeydiganini Alloh ustingga tushirib qo'yadi. Qaysiki qavm ichida Lut qavmi amali ko'paysa, ularni ichida yer yutish paydo bo'ladi. Yer yuta boshlaydi odamlarni. Qaysiki qavm agar amr ma'ruf nahiy munkarni tark qilsa, ularni amallari ko'tarilmay qoladi. Ya'ni Alloh huzuriga. Va duolari eshitilmay qoladi. Ya Rob deydi, Alloh eshitmaydi. Eshitadi, lekin eshitmaslikka oladi yani. Va duoni mustajob qilmaydi. Yana bir bu dunyo Ibrohim ibn al-Ash'asdan va Abdurrahman ibn Zayddan u otasidan u Saiddan kelgan keltirgan yuqoridagi rivoyat bu ham yana. Yana Imom Ahmad musnadda va boshqa hadislarda keladi Urvadan. Oyisha radhiyallohu anha aytganlar. Meni oldimga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirib keldilar. Nafaslari u kishini shoshiltirgan holda. Men u kishining yuzlarida nimadir u kishini shoshiltirganligini sezdim. Ya'ni yugurib bir tezroq keldilar-da. Gapirmadilar ham. Shunday tahorat qildilarda chiqib ketdilar. Men hujraga yopishdim. Ya'ni hujraga devorga yopishib eshitganlarda tashqarida Rasululloh endi nimadir kelar, masjidga chiqib ketdilarda Rasululloh. Masjidda nimadir kelar. Minbarga ko'tarildilar Rasululloh. Allohga hamd va sano aytdilar. So'ngra aytdilarki, "Ey odamlar, Alloh azza va jalla sizlarga aytyapti. Amr ma'ruf qilinglar, nahy munkar qilinglar." Toki menga duo qilib keyin men musijob qilmaydigan darajaga bormasdan turib. Mendan yordam so'rasanglar, keyin men yordam bermayman degan. So'rasanglar, so'raganlaringdan bermayman degan. Mana. Bugungi kunda o'sha senga nima degan odamlar mana shuni tushunish kerak.
Vaqt keladi, senin boshingga bitta balo keladi, keyin duo qilinglar, duo qilinglar deysan, duo qilsang ham mustajob bo'lmaydi keyin. Chunki sen senga nima duogansan? Mana bu odamlar amr ma'ruf nahy munkarni to'xtatishligining jazosi. Yana Umari, adashmasam shunaqa o'qiladi. Yoki Umron. Shu odamdan qisqasi keltiriladi mana. Az-Zahid. Aytgan ekanlar, sen o'z nafsingdan g'aflatdaliging Allohdan yuz o'girganingni alomati sen Allohni norozi qiladigan narsani ko'rib turib o'tib ketching. Unda bir yaxshilikka buyurmay, yomonlikdan qaytarmay. Ha, chunki sen zarari ham foydasi ham yo'q bo'lgan, molik bo'lmagan odamni xavotir qilganingdan, undan qo'rqqaningdan. Ya'ni aytmoqchilarki, maqsad agar Allohdan emas, bitta odamdan qo'rqib, amr ma'ruf nahy munkar qilmay o'tib ketsang, o'sha yerda ana shu seni Allohdan yuz o'girganingni o'z nafsingdan g'aflatdaligingni alomati. Nimani bahona qilsang ham, ha endi u zulm qiladi menga deb, shunaqanga zarar keladi yoki foydam ketib qoladi deb o'ylasang ham deyapti mana. Holbuki chunki senga hech kim foydaga, zararga molik emas Allohdan boshqa. Voyna aytganlar, kim amr ma'ruf nahy munkarni tark qilsa, mahluqlardan qo'rqib, o'sha tark qilgan odamni o'zidan ham itoat olib qo'yiladi. Agar u odam o'zining bolasiga, ba'zi qullariga bir narsani buyursa ham, ular uning haqqida yengiltaylik qila boshlaydi. Mana qarang, itoat olib qo'yiladi degan nima degan ekan? Demak, siz Allohning amrini qilmaganingiz, amr ma'ruf nahy munkar qilmaganingiz uchun sizni ham gapingizga itoat qilmaydigan qilib qo'yadi Alloh atrofdagilaringizni. Kerak bo'lsa bolangizga buyursangiz ham bitta ishni qilmayman turaveradi. Yoki bitta qulingizga buyursangiz ham bitta ishni qilmayman turaveradi deyapti. Chunki siz Allohga qilmagansiz. Ana shu itoatsizliklar sizga nisbatan, siz Allohga itoatsizlik qilganingizdan yoki o'sha itoatsizlik qilayotganlarni to'xtatmaganingizdan kelib chiqadi bu. Odamlar hozir men nima bo'laman meni deydi, bunaqangi deydi, nokas bo'lib ketyapti deydi. Nima deydi masalan, meni aytganimni qilmayapti deydi, kimdir kelib xotinim aytganimni qilmayapti deydi. Sen Allohning aytganini qilmayotgan bo'lishing mumkin. Voyna Imom Ahmad musnadlarida zikr qiladilar. Qays ibn Abu Hazim hadisidan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytgan ekanlar. Ey odamlar, sizlar mana bu oyatni o'qiysizlarda noo'rin joyiga qo'yasizlar. Bu oyatki, ey iymon keltirganlar, o'zlaringni lozim tutinglar. Adashganlar sizlarga zarar bermaydi. Agar sizlar hidoyatda bo'lsanglar degan Maida surasining 105-chi oyatini noto'g'ri joyga qo'yasizlar deyaptilar. Endi nima degan odamlar? Mana Alloh aytayaptiki, ey iymon keltirganlar, o'zlaringni bilinglar, adashganlar sizlarga zarar bermaydi deyapti. O'zingizlar to'g'ri bo'lsanglar. Odamlar shuni olganda hozir ham borki, o'zingni bil deydi. Nima ishing bor birovga deydi. Abu Bakr ana shuni aytayaptilar hozir. Ey, noto'g'ri tushunyapsan sen oyatni degan. Chunki bu oyatdan maqsad men Rasulullohdan eshitganman mana. Odamlar agar zolimni ko'rsalarda, uni qo'lidan tutmasalar, bir rivoyatda munkarni ko'rib uni o'zgartirmasalar, Alloh yaqinda ularga o'z huzuridan umumiy bir jazoni jo'natadi deganlar. Demak, oyatda nazarda tutilgan narsa inkor qilasan, qo'lingdan kelgan ishni qilasan, keyin zarar bermaydi. Sen o'zing yaxshi bo'lib yuraver, birovga ish tansa dema degani emas. Oyatda nazarda tutilgan narsa. Agar chunki mana bunday demasak, mana hadisga teskari bo'lib qoladi oyat. Bu hadis sahih hadis. Xullas, maqsad nima bo'ldi? O'sha oyatda avvalib o'zingni bil degan narsani odamlarga targ'ib qilib yurish noto'g'ri deyaptilar Abu Bakr radhiyallohu anhu. Chunki Rasululloh mana zolimni qo'lidan ushlamasanglar, hammangga bitta qilib Allohni balosi keladi deganlar. Yana Imom Avza'iy Yahya ibn Abu Kasirdan keltirganlar. U Abu Salamadan va Abu Hurairadan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Agarda xato ish maxfiy qilinsa zarar qilmaydi, illa sohibiga zarar qiladi. Bittasi pisim olib uyda bitta iflosligini qilib yotibdi, ya'ni hech kimga ko'rsatgani ham yo'q, oshkor qilgani yo'q. Egasiga zarar. Endi agar zohir bo'lib ketsa, o'zgartirilmasa ommaga zarar. Mana senga nima, hamma o'z javob beradigan ana shuncha bo'lish kerak. Qachon hamma o'z javob beradi? Uyda pismayib qilayotgan bo'lsa. Ha, bugun internetga chiqib hamma yoqda mashhur qilyaptimi? Bir gunohini masalan, yoki hammani ko'z o'ngida qilyaptimi bitta xatosini? Endi u ommaga aylanadi uni ishi, zarari. Shuning uchun ham ommaga tegishli bo'lgandan keyin ommaviy qilib undan ogohlantirib inkor qilinadi. Yana Imom Ahmad Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilganlar. Tushikul qura an tahrub wa hiya amira. Qila wa kayfa tahrub wa hiya amira? Qal idza ala fujjaruha abraraha wa sada al qabilata munafiquha.
İmam Ahmed'den keladi. Umar ibn Hattab radıyallahu anh aytganlar. Yaqinda qishloqlar obod holida xarob bo'ladi. Nima degani bu? Ya'ni obod de qarasang, ya'ni obodonchilik, daraxtlar, hamma yoqda yo'llar toza, odamlar mana hozir yana nima kerak senga deydi-yu. Obodlikni faqat ana shu tog' tosh, daraxtlar bilan o'lchaydi. Qalblar xarob bo'lib ketishini qizig'i yo'q unga. Vayronalik desa birdaniga o'sha Suriya xayoliga keladi, Afg'oniston xayoliga keladi. Mana deydi, nimasi obod berdi deydi. Qalblar obodligini qizig'i yo'q ularga. Ana shuni aytayaptilar, yaqinda ko'rasizlar. Qishloq shaharlar obod holida xaroba bo'ladi. Odamlar eshitdiki, qanday qilib bunday bo'ladi, obod bo'lib turib xaroba bo'ladi? Shunda aytdilarki, fojirlar abrorlardan ustun kelsa agar. Posiqlar, ya'ni yaxshilarga ega chiqib oladi. Fojirlar yaxshilarga ega chiqib oladi. Va qabilaga munofiqlar bosh bo'ladi. Hozir ham xuddi shunday. Masalan, diniy idorada bir mansabga erishishingiz uchun munofiq bo'lmay ilojingiz yo'q. Hamma dunyodagi tashkilotlarda hamma qabilani munofiqi uni kattasi bo'ladi. Qancha munofiq qilsangiz, shuncha ko'tarishadi. Mana keyin natijada qarabsizki, shaharlar obod, lekin xaroba. Ya'ni ko'rinishi obod, qalblar esa xaroba. Yana Avzoiy zikr qilganlar Hasan ibn Atiyadan, o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan aytadilar. Hali ummatimni yomonlari yaxshilariga ustun bo'ladi deganlar. Ya'ni yomonlar yaxshilarga ega chiqib oladi. Hattoki ularning ichida mu'min yashirinib yuradi. Xuddiki bugun munofiq bizning ichimizda yashirib yurgandek. Subhanalloh, bir vaqtlar rostdan munofiqlar musulmonlar ichida yashirinib yurganda o'zi. A hozir shunaqa bo'lmagan joy bormi qarang? Musulmon odam yashirinib yurmagan joy. Qayerda bo'lsa yashirinib yurish kerak. Musulmon bo'lsangiz iloji yo'q, yashirinib yurish kerak o'zingizni, ya'ni o'shlarga o'xshitib yurish kerak, soqolingizni kaltaroq qilib yurishga majbursiz. O'shlarning kiyimini kiyib yurishga majbursiz. Ha, nimadir qilib o'shlarni bunday oldiga kulib yurishga majbursiz. Ya'ni kofirlarning ichida munofiq bo'lib qo'yganmizda. Kofirlarning munofiqi. Nima degani bu? Ya'ni ulardan iloji yo'q, o'zimizni ularga o'xshatamiz, lekin ichimizda iymon. Mana bu o'sha islomning g'arbligidan. Yana Ibn Abbos dunyo zikr qilganlar. Ibn Abbos hadislaridan. Shunday zamon keladiki deganlar. O'sha zamonlarda mu'minning qalbi erib ketadi, xuddiki suvda tuz erib ketgandek. Nima degani bu? Ya'ni mu'min ko'rinmay ketadi degan jamiyat ichida. Xuddiki suvga tuz solsangiz erib ko'rinmay ketadi-yu, ana shunga o'xshab. Nimaga bunday bo'ladi deb so'radilar. Ya Rasululloh dedilar. Rasululloh aytdilarki, munkarlarni ko'rgandan uni o'zgartirishga qodir bo'lmagandan. Ya'ni mu'min jamiyat ichida yo'qdek bo'lib ketadi-da, bunday qarasangiz yo'qdek. Yana Imom Ahmad zikr qilganlar. Jarir hadislardan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ma min qawmin yu'malu fihim bil ma'asi hum a'azzu wa aksar mimman ya'maluhu lam yughayiruhu illa ammahumullohu bi'iqob." Qaysiki bir qavm ularning ichida bir ma'siyatlar qilinsa, ular o'sha ma'siyatlarni qilayotgandan ko'ra agar o'sha mu'minlar aziz ko'p bo'lsa-da o'sha ma'siyatlarni o'zgartirmasalar, Alloh hammalariga bir umumiy qilib jazo jo'natadi. Mana bu yerda bir shart aytilinyapti. Ya'ni mu'minlarda kuch bo'lishi. Chunki mu'minlar o'shani qilayotganlardan ko'proq va azizroq deyilyapti, mana qarang. Ma'siyat qilayotganlardan. Shunga qaramay inkor qilmaydi. Natijada Alloh umumiy qilib bitta iqobni baloni jo'natadi. Demak, bundan chiqadiki, agar mu'min zaif bo'lsa, bir ikki gapirsa, hech kim uni gapini olmasa, keyin Allohning balosi kelmaydi unga. U gapirdi chunki. Lekin agar ko'p bo'lsa mu'min o'zgartirish kerak, qul bilan bo'lsa ham. Odamlar kerak bo'lsa majburlab hukm bilan bo'lsa ham o'zgartirish kerak. Keyingisi Sahih Buxoriyda keladi, Usama ibn Zayddan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytayotganlarini eshitdim dedilar. Qiyomat kunida bir kishini olib kelinadi. Jahannamga ot yuboriladi. Ichak chavoqlari osilib chiqib ketadi jahannamda. Shunda u ichak tegirmon toshidan aylantirgandek aylanib qoladi ichak chavoqlari bilan. Jahannam ahli uni atrofida jamlanadilar. "Ey paloncha, nima bo'ldi senga?" deyishadi. "Sen emasmiding bizni amr ma'ruf nahy munkar qilib yuradigan?" Shunda u aytadiki, "Sizlarga to'g'ri yaxshilikka buyurardim, o'zim qilmasdim" deydi. "Yomonlik munkardan qaytarardim, o'zim qilaverardim." Buni o'tdik avval ham. Mana Imom Ahmadda keladi, Malik ibn Dinordan. Bani Isroil olimlaridan bir olim uning manziliga erkak va ayol kelar ekan. U ma'ruza qilar ekan. Allohning kunlarini eslatar ekan odamlarga. Allohning kunlari degani, ya'ni ibratlik voqealardi. Yaxshi yomon taqdirlarini eslatardi bu odam.
Şunda bir gün qarasa şu bazı bolası onu ayollarga ko'z qisib yotdi ekan. Uyda darsda o'tiribdi-ku ayollar. Bitta o'g'ilchasi uni ayollarga ko'z qisib yotdi ekan-da. Olimni. Shunda haligi olim o'g'liga qarab to'xta ey o'g'lim, sekin ey o'g'lim, sekin ey o'g'lim degan ekan. Shunda shundoq turgan o'rindig'idan yiqilib ketibdi o'sha odam, ma'ruza qilayotgan odam o'zi. Va nuxoasi uzilib ketdi. Nuxoasi degani odamni boshqaradigan nervi. Nerv bor-ku? Ana shu, ya'ni shol bo'lib qolgan deganda qisqasi. Boshqaruv ishdan chiqib, shundoq karavatdan yiqilib ketdi. Va xotini ham yiqilgan ekan joyida. Va bolalari ham qatl bo'lib ketdi hammasi. O'ldi joyida ya'ni. Shunda Alloh taolo o'sha zamondagi payg'ambarlardan bir payg'ambarga vahiy qilgan ekan. O'sha paloncha olimga xabar qilgin. Men seni sulbingdan hech qachon siddiq chiqarmayman endi. Nega? Chunki seni men uchun qilgan g'azabing bolangga bor yo'g'i sekin ey bolam, sekin ey bolam deganing bo'ldi. Shunday dedi ham hali qarang. Ha, endi hozir aga bolamga teginma deydi. Nima qilsa, bolasiga teginma, gunoh qilsa ham, ishing bo'lmasin bolamga meni. Nima qilmoqchisan bu bolangni sen? Tog'ot qilib jahannamga qilmoqchimisan? Gapir bo'lmaydi bolasiga hozir. Ha, o'zing bilding, o'zing bolang bilding deydi. Ha, qarang buni hozir mana qanaqanga. Hech qachon seni sulbingdan siddiq chiqarmayman deyapti. Mana nima qilish kerak desangiz, Abdulloh ibn Umar nima qildi? O'g'li Bilol Rasululloh hadislariga qasd qilmay turib hali qarshi chiqib qo'ygan paytda vallohi la ukallimuk abadan dedi-ku. Qaytib sen bilan gaplashmayman deb o'lguncha gaplashmay o'tdi bolasi bilan. Rasulullohga e'tiroz bildirgan uchun. Ana shunday qattiq turish kerak edi deganida bu. Chunki biladigan bilan bilmaydigan barobar bo'lmaydi. Albatta johil oila bo'lsa unday jazo kelmasligi mumkin edi bunga. Endi bu hozir olimning oilasi bo'lgan bu. Olimning oilasi bolasiga hali borma kelsan degandek qilib sekinroq o'g'lim deb qo'yyapti-da u bolasiga qarab. Nima qilish kerak desa, haydab yuborish kerak edi masalan, ta'zir berib bolasini chiqarib yuborish kerak edi, qattiq bir jazo berish kerak edi bunga. Mana shuning ta'siridan ko'ryapmiz hozir. Nima uchun odamlarda diniy tabaqani bolalari o'ta iflos bolalar bo'lib chiqyapti mana qarasangiz. Mana yaqinda bugun ko'rdik-ku mana bitta ana o'zimizdagi tafsir qilgan odamni bolasi nima balo bo'lib chiqqan mana qarasangiz. Yoki boshqalarda mana shayxlar bolalariga qarasangiz mana nima qanaqa bo'lib ketadi. Mana shundanda ular odatda jamiyat bilan shug'ullanadi, o'zini uy bilan shug'ullanmaydi. Qarabsizki, o'zi ichkaridan ketaveradi keyin. Hammasi ichkaridan asbob bo'lib kelaveradi. Ha, keyin ko'tar-ko'tar obro'ni ta'sirida bolalar taltayib ketdi bular. Dadasini obro'sini tagida qiyinchilik ko'rmagan hech. Borib kerak bo'lsa, ana shunaqa yo bir fosiq haromxo'r yoki bitta tog'ut mulla bo'lib ketadi. Fosiq haromxo'r bo'lgani yengilroq tog'ut mulla bo'lgandan. Chunki haromxo'rligi o'ziga bo'ladi zarar. Ammo tog'ut mulla bo'lsa, butun ummat adashtiradi keyin dadasini obro'si bilan. Yani İmam Ahmad zikir qilganlar Abdullah ibn Mas'ud hadislaridan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Iyyakum va muhaqqaratiz zunub." Arzimas gunohlardan sizlar ehtiyot bo'linglar dedilar. Chunki ular shunday kishiga jamlanadida, hatto halok qiladi. Mana qor parchalari jamlanib bir qor ko'chdi sodir bo'ladi-ku, xuddi shunga o'xshab kichkina gunohchalar ham jamlanib, odam shunday bosib qoladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga kichkina gunohchilarga bitta misol keltirdilar. Men o'tiga bo'laman. Bir qavm masalan bir joyga tushishadi sahro yerida bir o't yoqaylik, osh qilaylik, ovqat qilaylik deyishadi. Oshpas keladi. Keyin o't yoqish uchun kishilar ketadi hamma yoqqa o'tin tergani. Bittasi bitta cho'p topib keladi, bittasi bitta cho'p topib keladi. Hattoki bir uyum jamlashadi o'tinlar ya'ni. Keyin unga o't yoqishadi. Qarasanglar keyin unga tashalgan narsalarni pishirishadi deganlar. Xuddi shunga o'xshab gunohchilar ham yig'ilib-yig'ilib odamni jahannamga pishiradi demoqchi bo'lyaptilar ya'ni. Yani Sahih Buxoriyda hadis keladi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu. Sizlar shunday amallarni qilasizlar, ko'zlaringda qildanda ingichka o'zlaringcha. Ya'ni ha shu ham endi nima endi shu bilan ham jahannamga ketamanmi deb o'ylaysizlar. Agar biz uni qarasak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonida halok qiluvchi gunohlardan deb qarardik. Buni qarang. Ya'ni biz sag'ira deb o'ylaganlarni sahobalar kabira degan. Hammunta tasdiqi bitta odamni shani haqida oddigina qilib hozir gapirib yuboraveradi. Hozir Oysha onamiz qissasiga qarasak, Alloh taolo aytdi-ku, tahsabunahu hayyinan va huwa indallohi azim. Arzimas sanadilar Alloh uchun qanaqangi og'ir gunohi dedi. Va sahihinda hadis keladi. Abdulloh ibn Umardan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, bir ayol bir mushukni deb azoblandi. Qamab qo'ydi. O'lib qoldi mushuk. Jahannamga kirdi shundan keyin shu ayol. Chunki na o'zi ovqat berdi unga, na uni sug'ordi. Naki qo'yib yubordi yer hasharotlardan yeyishligiga. Bunda qarasa ayni bitta mushuk shuncha qilamiz deydi-ku, to'g'rimi? Lekin
cehennemga ketdi shunda shu ayol. Hozir mana uyda ana shunaqangi holatlarda ko'p kuzatilinadi. Mushuk boqadi odamlar, kuchuk bolasini boqadi, qush boqadi. O'ylaydiki, endi u bola o'ynayapti deydi. Ey, qara, boling o'ldirib qo'ya hozir. Ana siz hayni bola o'ynayapti deydi. O'lib qolsa ham hayni o'ldi-da bitta mushuk shunchami deydi. Ha, o'ldi endi bitta chumchuqqa shunchami deydi. Ha, o'zingni bolangni shunaqa qilib bitta bug'ib o'ldirib qo'ysa yoqadimi? U hayvon ham bu mandur bolasi u ham. Uni endi himoyachisi yo'q deb odam xohlaganini qilavermaydi. Sag'ira deb o'ylaydi, qolbuki men jahannamga ketgan bitta ayol shuni deb. Yana Hilya kitobida keladi Abu Nuaymni. Huzayfa radhiyallohu anhu kishiga aytilgan ekan. Bani Isroil bir kunda dinini tarqib ketganmi? Endi odamlar shunday deb o'ylaydiki masalan, bir kunda kofirib ketgan hamma yo'q deganlar. Lekin ular bir narsaga buyurilsa tark qilardilar, bir narsadan qaytarilsa qilaverardilar. Hatto shunday qilib dinlardan chiqib ketdilar. Ya'ni ha kufr emas-ku, shirk emas-ku deb qilaverib oxir dinlardan chiqib ketgan. Mana shu siyosatni islomda odamlarga o'rgatilish uchun kufr emas degan narsalarni ham kufr deb nomlangan hadislarda. Masalan, o'g'ri o'g'irlik qilayotganda mu'min bo'lmaydi. Zinokor zino qilayotganda mu'min bo'lmaydi. Aroqxo'r aroq ichayotganda mu'min bo'lmaydi deyilgan-ku. Bu degani ana shunga borasan degani. Mu'min bo'lmaslikka. Hozir odam shuni tushunmaydi mana. O'zi namoz o'qimayotgan odamlarni oldiga borib olib, namoz o'qish kichkina kufr deb uni ta'vil qilib berib yotadi. Hozir ayni shuni aytibdilar. Ular bir ishga buyurilganda ha, unday deb ta'vil qilib turib qilmasdi shuni. Bir ishdan qaytarilsa unday deb turib ta'vil qilib turib qilaveradi o'sha ishni. Oxiri kim shunday bo'lib dinlardan chiqib ketdilar. O'z ulamolar aytadiki, makruhlar haromni ilchisi. Harom kabirani, kabira shirk kufrni ilchisi. Bir-biriga chaqiradi bular. Makruh qildizmi? Haromga qarab turib makruh kelaver deydi. Meni qildi deydi. Haromni qildizmi? Keyin harom keyin kabirani chaqiradi. Kelaver meni qildi bu deydi. Kabirani qildizmi? Kabira kufrni chaqiradi keyin. Kelaver deydi meni qildi bu sen ham qiladi deydi. Bir-birini chaqirib ilchilik qiladi bir-biriga deganda. Xuddiki kishi mana ko'ylagini yechib chiqib ketganga o'xshaydi. Ya'ni ko'ylakni yechib bittada bo'ladimi? Yo'q, tugmalarning ichasi birinchi, to'g'rimi? Ha, ingizni chiqarasiz. Boshingizni chiqarasiz, oyog'ingizni chiqarasiz, bitta-bitta yechasiz. Ana shunga o'xshaydi dindan chiqishlik ham. Bitta-bitta chiqib ketadi odam ya'ni. Shundan mana ba'zi salaf solihlar aytar ekan. Mana ma'siyatlar kufrning elchisi mana yuqoridagi gap. Xuddiki o'pish mana jimoni elchisi-ku. Ya'ni o'pgandan keyin jimoqqa kis kelar odam. Xuddi shunga o'xshab, yuqorida aytilgandek, ma'siyatlar kufrning elchisi. Qo'shiq zinoning elchisi, mana qarang. Ana shuni hozir bugungi kunda tushunmaydi ana sabablar. Da'vat qilsa ham muzika qo'yib qo'yadi tagidan. Mana bizda qizlar nimaga buzilib ketyapti? Kinodagi kadrlarga qarasa shunday odam yurak bag'rini ezadigan muzikalar bilan qo'yadi, keyin sevgisi, sevilgisi kelib qoladi. Tinchgina o'tirgan qiz uyida mana. Keyin nima qiladi? Yigit topadi o'ziga. Yigit topmagan o'zini osib qo'yadi yig'lab chiqdi masalan. Qo'shiq odamlarni shunaqa qiladi. Va nazar bo'lsa ishqni elchisi deganlar. Mana qaragandan keyin ishq tushadi unga. Mana kinolardagi aktyorlar qancha odamni yaxshi ko'rib qolyapti qizlar mana. To'g'rimi? Qancha qizlar ega tegmay yurgan qizlar bor shu kinolardagi aktyorlarni kutib masalan hayotda. Mana bir turk aktyor o'zimizga bordi, ko'rdik-ku ahvolni. Shunaqa arablar ichida tarqab ketdi. O'tgan kun men ko'rib qoldim arablar saytida. Endi odam shunday uyaladi mana qarasiz. Yozib qo'yibdi O'zbekiston qizlari turk aktyorni quvolashdi deb. Arabchilab yozib qo'yibdi. Ko'rdim o'zim arablarning saytida. Arablarda ham mashhurdi bu aktyor endi. Endi qarasangiz hali Chamandariya rostdan videosi bilan turibdi, o'zbek qizlar baqirib qo'lab yuribdi aktyor degani. Nimadan ishqi tushgan o'shanga qarasangiz? Kinodan deb qarab ya'ni. Deb qaraganda ishqi tushgan. Endi u erkak ularga e'tibor qilsa ham mayli deysiz-da, bezor qochyapti, qaragani ham yo'q qizlarga u. Mana shuning uchun ham nazar ishqning elchisi deyilgan. Kim ishq kasalligi mubtalo bo'lgan bo'lsa nazardan bo'ladi. Endi qarashdan bo'ladi. O'zimizda ham ayolga gap borki, bir qarashda sevib qoldim deydi. Ha, demak, gap nimada ekan? O'sha bir qarashda. Masalan, bir ishitishda demaydi-ku, to'g'rimi? Bir qarashda sevib qoldim deydi. Demak, gap o'sha nazarda mana. Kasallik esa o'limning ilchisi bo'lganidek deyilgan ekan. Ya'ni kasal bo'lsa o'limni hidi kelaveradi odamdan. Xuddi shunga o'xshab, qarasa yoki mana qo'shiq eshitsa, zino, ishq, mana shu narsalarni u hidi keladi odamdan keyin. Va yana mana Hilya kitobida keladi. Ibn Abbosdan. U kishi aytganlar. Ey gunoh sohibi, sen oqibating yomon bo'lib ketishligidan xotirjam bo'lib qolma.
Akıbatın yaman buluşu mümkün. Yani tabaklamaz o zinal değil mi? Ve günahke günahtan da ağır narsa ilgeçmeydi eğer onu kısayın. Ve lem yetbe'i zembe a'zamu min zembi izâ amiltehu qillatu hayâik mimmen alel yemini ve alel şimal. Yani etmek çıkarlar ki günahke günah kıganında onu arttan kip çıkıyorken narsa bu sen un yon çap yonindekilerden uyulmaya koyuşun. En yaman kip çıkan narsa deyaptılar günahtan. Uyulmaya koyasan. En ağır kip çıkan günahta yamanlığı şu. Sen günahta su tursun ya mı uyulmaya koyasan. Bu günahtan da katta narsa buladık yani. Yani adam mesela günah kılıp hıcalat kıp dursa hala bir iman vardı yani. Adam da yani. Madara yaşlık vardı yani. Lekin uzuna hiç kim yoktu uyulup yanda dururken farşitelerde unutup uyulmaya koyuşluğu bu günahtan da yaman narsa değil. Şu kılıyken günahtan da yaman narsa. Çünkü adam uyulmaya koydu yani. Sen günahtı kıganda külüp duruşun Allah senge nima kılıçlığını bilmey. Bu günahinde de katlanırsa. Günahtı kılıyorsan şimdi bilmeysen ki Allah senge nima babalar cünat çünkü aldı. Doğru mu? Şu günahin zaptan. Yani külüp duruşsan. Günah üstüde. Bu günahinden de katlanırsa şimdi de yaptılar. Ve sen günahtı kolge kırıtkeninde hursan buluşun. Bu hem günahinden katlanırsa. Zor buldum. Bapladım da böyle günah kıyandan ki. Kim? Günah kuruyundan ketse hafa bu kuruluşun günahından da katlanır sayına. Kılolmaya kaldı. Hattayın gidip kaladı yok. Kılolmadım şunu dedim. Ana o günahtan da katlanırsa. Mumun adam günah kuruyundan kaçıp gitse günah kılışke pürfet bulmaya kalsa kursan buluş gerek. Elhamdülillah şu günah uzun kılaman durganımda Allah bir tuz kaldı. Elhamdülillah deyiş gerek de. Yok. Hatta en kılılmaya kalınca şu günahı da oturuşu adam bu günahıdan da yamanlar. Ama şu cihattan kub adamlarda hayatta kurarsız yemegen samsası kapıl tuğleydi. Ne dedi gene bu? Şimdi günah kısamadım deyip yuradı kımagen günahı ki günah kar bu. Ne gerek şu, şu şeyinde? Kımagen günah ki günah kar bu yürüş. Ne kısamı diye bulardı, ne kısamı diye bulardı. Günahlarda az oku yuradı. Sen وَخَوْفُكَ مِنَ الْرِيْحِ اِذَا حَرَّكَتْ سِتْرَ بَابِكَ وَاَنْتَ عَلَى الزَّمْ وَلَا يَتَّرِبُ فُؤَادُكَ مِنْ نَظَرِ اللّٰهِ اِلَيْكَ اَعْظَمُ مِنَ الزَّمْ Bana karayım. Sen, eğer de işinin perdesini bir şamal hareketke kilitirse, günah üstüdeliğinde korkup geçin. Lekin Allah senge karat durgan eden kalbin titremesliği bu günahından da katlanırsa. Değil mi? Yani işin perdesi şirtse şamal bilen, kimdir kip kaldı mıdır? Birden günahını tutturdu ki adam beni kurup kaladı hazırdı. Bu rapayla yaptım ben de. Allah ise onu şu günahın üstüde kurup durganını kıskımaydı. İşe kiştirir etse yüreği kiştirir gitmedi günah kılıyor kendi. Lekin Allah kurup durganını kıskımaydı. Ana şu günahından da katlanırsa seni de yaptı. Halinge vay bugür sen Eyyub Aleyhisselam'ın günahını meleğini bilesen mi? Allah o kişinin cesedi de şunca bala bilen balalar o kişinin malını kitkizip şunca imtihan kıldı. O kişinin günahını karayın mı bugün eken? Bir miskin, bir zalimge karşı o kişiden yardım sorarken eken. Zalimini minden def kılındı. O kişi yardım birmeken eken şu miskirge, miskinge. Ve zalimini zulmüden kaytarmaken eken. Bir mertte indi şunu deyip koyken de o kişinin hayatı da. Ana şu için Allah o kişinin şu balalı bile balalı koyken imtihan kılıp. Yani cesetleri keserlenip, mal mülkleri kitip. Bu günaha mez kalırsınız. Uz başka rivayetlerde ottu ki o kişinin mal mülkü bugün değişken o şey zalim tarafı da, yeri de. Şimdi hazır o kişinin gapırsan mal mülkünü alıp koyar mıken deyip ikkilenip inkar kıma gelirler deyken. O şey zalimge. Bana adam gözü mü kılıyor kendini. Yani şimdi hani ceza şuna kabul edin. Vaktimiz hemçe çözülüp kaptı. Şöyle tuhtayımız. Bugün bu mavzunu yakullamak şeydik. Vaktimiz yetmedi. İnşallah kengi derste şu cöyden devam ettiremeyiz. Bu mavzu devam etti yaptı. Yani İnsan günahkar hatacın bu kalışı giden hatarı. Allah'a alem.